Sizlarga bir savolim bor. Bu hayotni siz qanday tark etasiz? Bu dunyoda qanday yashayapsiz va qay holatda yashayapsiz? Ammo do'stim, Alloh seni joningni olganda u adashib olib qo'ymaydi. U o'z vaqtida oladi. Endi o'zimizdan so'raylik. Biz qaysi holatda dunyoni tark etamiz? Qanchadan qancha insonlar namoz o'qimay ketishdi? Qanchadan qancha insonlar Qur'onni ochmay o'tishdi? Axir bu holatlarning guvohi bo'lyapmiz-ku. Do'stlar, bir mavzu menga juda ham ta'sir qildi. Hozir sizlarga aytib beraman. Faqat iltimos, chin yurakdan o'ylab ko'ringlar. Bir olim bir mavzu yozgan edi. U menga juda ham ma'qul bo'ldi. Bu mavzuda bir misol keltirilgan. İltimos men bilan birga qo'shilib tasavvur qilinglar. Alloh yer va osmonlarni yaratgan zotdir. Butun mahluqotni sohibidir. Alloh o'zini buyukligini bizga aytgan, to'g'rimi? Albatta, zarra qadar shubhamiz yo'q. Alloh aytgan, men rahimli, mehribon va adolatliman deb. To'g'rimi? Albatta, to'g'ri. Bunga hech qanday shubhamiz yo'q. Alloh bu narsani aytdi. Biz bunga ishonamiz va qabul qilamiz. Endi bu olim shunday bir misol keltiradi. İltimos buni ma'nosini chuqur o'ylab ko'ringlar. Agar Alloh buyuk, mehribon, rahimli va adolatli bo'lsa, nega Alloh iymon keltirmagan bir insonni ismini nima desangiz deng, iymonsiz deysizmi, nomusulmon deysizmi? Nega o'ziga iymon keltirmagan bir insonni Alloh abadiyan jahannamga tashlaydi? Dar haqiqat, agar aql bilan o'ylab ko'rsak, bu inson aytaylik yer yuzida 60 yil yashaydi. Ya'ni 60 yil Allohga iymon keltirmadi. Ey Alloh, axir jahannamga 60 yil tashla. Mayli katta gunohlar qilgan bo'lsa, jazosini 2 ga ko'paytir. 120 yil jahannamga tashla. Ammo Alloh, nega buni sen jahannamga abadiyan tashlaysan? Qiziq savol, to'g'rimi? Endi ma'noli insonga kelsak, ey Alloh, bu inson senga 50 yil yo 60 yil iymon keltirgan. Namoz o'qigan bo'lsa ham 50 yo 60 yil o'qigan. Buni jannatga 60 yilga kirgizsang yetadi-ku. Mayli, agar kuchli ibodat qilgan bo'lsa, 120 yil jannatda yashasin, 60 yillik iymoni uchun. Ammo Alloh, nega sen bu insonni jannatga abadiyan qo'yasan? Va bu olim javobini ham yozgan. Bu so'zlarni faqat yuragida zarra qadar iymoni bor insonlar tushunib yetadi. Alloh iymonsiz bir insonni jonini olganda shunday bir holatda oladiki, bu inson garchi abadiyan yashaganida ham ibodatni boshlamas edi. Ammo iymonli bir insonni jonini olganda shunday holatda oladiki, garchi abadiyan yashaganda bu inson ibodatni tark etmas edi. Aynan shu uchun Alloh bu insonni abadiyan jannatga olib kiradi. Mana bunisi esa abadiyan jahannamga tashlaydi. Endi sizlarga savolim shu. Men yo siz bugun o'lsak, qaysi biriga o'xshaymiz? Yuragimiz nima desa desin, agar kuni bilan boshimiz sajdaga bormagan bo'lsa, kechasi jon bersak, bu nima degani bilasizlarmi? Agar sen bugun namozni boshlamadingmi, abadiyan boshlamas eding. Agar kuni bilan Qur'onni ochmagan bo'lsang, ammo kechasi olamdan o'tsak, bilasizlarmi bu nima degani? Sen kelajakda ham o'qimas eding. Biz o'zimizni har xil bahonalar bilan aldayapmiz. O'zimizdan so'raylikchi, bir qanday yashayapmiz? Qayerga ketyapmiz va qanday ketamiz? Alloh meni jonimni olayotgan payt qanday holatimda oladi? Biz o'sha vaqt qay holatda bo'lamiz?
Alloh rozi bo'lgan holatda jon beramizmi va yo Allohning g'azabini keltirgan holatda jon beramizmi? Shu savolni bir o'zlaringizga beringlar. Axir bundan muhimroq nima bor boshqa? Axir bu savol sizlarni iymonlaringiz uchun. Mana men sizlarga aytaman. Aytish emas, balki vizif tashlayman. Hammalaringizga vizif tashlayman. Mozorlarga bir boringlar. U yerda yotgan insonlarni qabr toshiga qaranglar. Bir ko'ringlarchi, necha yoshda vafot etishgan. Men hayronman. Nima bizni aldaydi? Nima bizni uzoq yashashimizga ishontiradi? Do'stlar, bu narsalar haqiqat. Qachon bu haqiqatni bilasiz? Qachonki o'lim farishtasi bilan yuzlashganingizdan so'ng bu haqiqatni bilasiz va aytasiz: "Voy bo'lsin meni holimga." Do'stlar, axir buni men sizlarga ichim kuyganidan aytayapman. Bilaman, ko'p odam hozir aytadi: "Obbo, senga nima Alloh biladi?" deb.